Akalar, sizlarga реальный sotilgan variantidan bitta chiqib qoldi. Ko'rsataman videoni davom, videoni boshidan. Assalomu alaykum, Davron Tech kanali obunachilari. Akalar, usta akalarimizdan navbatdagi tayyor bor ekan. Qiziqqanlar pastdagi telefon raqamga bemalol aloqaga chiqasizlar. Bittasini hali ulgurmanman, sotilibdi. Qaranglar. Qanchaga sotildi deb o'ylaysizlar? 2009-da bu. Qanchaga sotildi? Naqdga sotildi lekin, ha? Sotildi. 3700 ga sotildi. 3700 ga sotildi. Hamma yog'i joyida. Kecha menga tashlab berishganida, Instagramga qo'yganida mana shuni o'sha mana ko'pchilik so'ragan. Mana shu sandiqchaga ko'pchilik qiziqadi. Bir marta yopildi. Mana уже yopilgan, tortyapman. И mana ikkinchisi. Bunga kalit ko'tarib yurish shart emas. Bu ham xuddi shunaqa variantda tayyorlangan. 3700 ga sotilibdi. 4000, ya 4000 deyman. 2009. Ko'ringlar. Xo'p, endi navbatdagisi. Olamiz uni ham. Xo'p, 2018 a bu. Yili balandidan so'raganlik. Yili balandlarini topdim mana. 176 ming ko'rinib turibdi. 176 ming magnitofon. Xo'p, bari чехол, hamma yog'i soz holatda. Bunda ham xuddi shunaqa sandiqchasi bitta yopildi, bo'ldi. O'zi shundoq ham yopilgan holatda. Buni mana ikkinchisiga, yana ikkinchisiga yopiladi. Xo'p, balonimiz yumshoq balonlar, yangi balonlar. Oladigan bo'lsa sizga shuni bitiray. Bo'lmasa biz qaytib. Ana bu yoqda baraka bo'layotgan ekan 2018 ga. Xo'p, tent bortigacha ruxsati bor, orqa holatlari, дуга lari, ya, anaqasi qalin listlarda дуга lari. Shundoq ko'ramiz. Mashina yurib turibdi. Mashina yurib turibdi. Pastigacha шумка ekan. Profillari ham o'sha eng kattasidan. Xo'p. Ha, 18 30 dan tepada buni. Ularga borda, lekin yangi qolgan 30 dan tepada. Narxini qancha deymiz 18 ni? 2018 gaz balonni kelyapti. 5000 aytilibdi, kelishtirib beramiz. Kami bor. Kami bor, kelishtirib beramiz. Variant barteri. Barter qilamiz. 2008 dan tepasi. Damasga. Damas. 2008 tepa Damazdagi barter qilamiz deyishyaptilar. Qiziqqanlar bo'lsa, pastdagi telefon raqamga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, bitta bu emas, yana tayyor bo'layotganlari bor a? Bor. 11 bor, 12si bor. 11, 12, 17 ham bor. 11, 12, 17 deganlarga 17 lar ham tayyor bo'layotgan ekan. Xo'p, реально sotildi 3700 ga 2009. Mana shu ustakamizni mashinalari. Xo'p, navbatda 2018 qoldi. Mana shuni ham hozir mana baho bo'lyapti. Adashmasam, endi avvalo nasib. Kimgadir nasib qilgan bo'lsa, mana mazza qilib yaxshi kunlarga haydab yurishadi. Ana. Aytman, bu bola meni, mana sen katta odamsiz. Bitta meni ko'radi. Akalar, qiziqqanlar bosib yuborasizlar, narxini kelishasizlar. Usta akamizdan ko'rsatib o'tyapman. 2009da реально o'sha sotilgan varianti 2018 ga baho bo'lyapti hozirchaga. Mana ko'rsatib o'tyapman, akalar.